Do'stlar, bilasizlarmi, sizlarga Arnold Do'st kanalini tavsiya qilib o'tishim kerak, chunki uni juda ham qiziqarli videolari bor va 1000 ta obunachi yig'ishga ozgina qoldi. Shuning uchun kelinglar, unga yordam berib yuboramiz. Ссылка описание da va tepadagi yozuvni bosib o'tishinglar mumkin. Undan tashqari, albatta mendan salom aytib qo'yinglar, xursand bo'lsin. Va sizlarga ham shunaqangi reklama kerak bo'lsa, Telegram botimga murojaat qilinglar. Xo'sh, endi bu yoqlarni ham artsam. Darp, darp, haliyam yuvib o'tiribsanmi? Aha, oxirgisi qoldi. O, tezroq bo'la qol. Hozir. Barcha o'rtoqlarga salom, qilaversa, mening ismim Derman va do'stlar, meni safarbar qilishdi. Ha, men hozir armiyadaman. Sizlar o'ylashingiz mumkin, armiyada mazza, har doim otish mashqlari, har xil тренировка lar deb, lekin yo'q, do'stlar, har doim ham bunday bo'lavermaydi. Masalan, mana shunaqangi odatiy kundalik ishlar bilan shug'ullanishga ham to'g'ri keladi. Masalan, раковина larni yuvish. Yaxshi ham unitazlarni emas, to'g'rimi, Leo? Aha. Shuning uchun ham oxirgisini yuvib bo'ldim. Mayli, qola qolsin. Tezroq bo'la qol. O'rtoq komandiri zo'r narsa tayyorlab qo'yibdi. Yigitlar, tezkor xabar. Agar keyingi video tezroq va qiziqroq chiqishini istasangiz, hoziroq obuna bo'ling, like bosing va kommentariy yozing. Shunda sizlarga kafolat beramanki, keyingi video qiziqroq va tezroq chiqadi. Ha, menga ishonaveringlar. Bo'ldi, ketdik. O'zi nima tayyorlab qo'yibdi? Bilmasam, lekin aytishicha, hayron qolishimiz aniq ekan. Qiziq, juda ham qiziqtirib qo'ydi. Mayli, hozir kiyimlarimni olib olay, shunda borsak bo'ladi, xo'sh. Yaxshi, bosh kiyim, zirhnimcha, oyoq kiyim va yuk xaltam bo'ldi, hammasini oldim. Hozir bir daqiqa. Nima deb o'ylaysan, o'rtoq komandir nima tayyorlab qo'ygan ekan? Bilmasam, balki tankda sayr qilib kelarmiz yoki samolyotda ucharmiz. Bo'lishi mumkin. Yana kim biladi deysan. Aytgancha, uydagilaringga aytingmi xizmat necha yil bo'lishini? Lekin qanday aytishni bilmay turibman. O'zingcha, o'zing nima o'ylaysan? Menimcha, xat yozishing mumkin, agar qo'rqsang jonli aytishga. Ha, to'g'ri aytasan. O, samolyot. Lekin bilasanmi, rostdan ham 10 yil bu yerda qolishimni aytsam, uydagilarim ko'tara olisharmikin, a? Hayronman. Lekin rostini aytsam, bu yerda qolgim ham kelmayapti, ammo boshqa ilojim ham yo'q. Ha, mayli, bu nima bo'ldi? Samolyotmi? O, o'rtoq komandir. Assalomu alaykum, o'rtoq komandir. O, ajoyib, sizlarni kutib turgandek, joyingga tur. Xo'p, bo'ladi. Tanishinglar, MQ-9 razvedka jang droni. To'rttagacha yer, havo yoki havo-havo raketalarini olib ucha oladi. Ixcham, yengil, zamonaviy va keng tarqalgan. Razvedkani ham bemalol eplay oladi. Chunki ovozi juda ham past, ixchamligi hisobiga uni payqash qiyin, radarlarga ham tushish ehtimoli juda ham kam. Shuning uchun ham hozir uni o'chirib, hammasini sizlarga ko'rsatib beraman. Derp, hozir darvozani ortidagi qutidan stol va kompyuterni olib kel. Hammasini sizlarga o'zim ko'rsatib beraman. Bo'la qol. Xo'p, bo'ladi, o'rtoq komandir, hozir hammasini bajaraman. Xo'sh. Bu yerda, ha, o, dron boshqaruv markazi, ajoyib. Stol va binokl. Okey, mana shu yerga yoningizga qo'ysam bo'ladimi? Yo'q, qanot tegishi mumkin. Aha, unda bu yoqqa qo'yaman chekkaga va mana noutbuk. Aha. O, gap bo'lishi mumkin. Hattoki joystik ham bor ekan. Boshqarish uchun bu hammasi. Bu noutbuk qanday yopiladi? Ha, umuman yopilmaydi. Ah, tushunarli. Joyingga qayt, hozir hammasini ko'rsatib beraman. Okey. Joyimda turib Bir nima qolib ketmadimi? Ha, nima? Menimcha hech narsa qolmadi. Yo'q, yaxshilab qarachi. Ha, jin ursin, kechirasiz. Ma'zur tuting, mana binoklingiz. Yaxshi, joyingga qaytishing mumkin. Xo'p, bo'ladi. Xo'sh, yigitlar, tayyormisizlar? Tayyormiz, tayyormiz. Hozir ishga tushiryapman. Yaxshi. Hozir uchishni boshlaydi. Ketdi. O, hozir ko'tarilsa kerak. Ha, yaxshi. O, uchib ketdi. Ko'rdinglarmi? Hozir uni boshqaruvini qo'limga olaman, yaxshi. Ajoyib, sekinlashtirish kerak. Oh, jin ursin, jin ursin, hozir. Ha, bo'ldi. Yaxshi. Endi qaytamiz. Asosiysi hayajonga berilmaslik va juda ham pastlab ketmaslik. Aks holda mana bu yerlarga kirib ketsangiz, dron juda ham qimmatga tushishingiz mumkin, agar buzib qo'ysangiz albatta. Xo'sh, hozir men sizlarga холостой raketalar bilan otib ko'rsataman qanday bo'lishini. Biroz pasayamiz. O, sekin. Bu shunchaki razvedka yoki mustaqil hujumdan tashqari yana havodan qo'llab-quvvatlashi mumkin. Unda boya aytganimdek havo yer, havo-havo rakatalari bor. Hozir sizlarga ko'rsataman. Aynan biznikida havo yer turibdi. Hozir baza ustidan uchib o'tamiz va mana shu yerda suvli joy bor. Ana o'sha yerda otib ko'rsataman. Yaxshi, ketdi birinchisi. Ana. Bilasizlarmi, keyinlari o'rmonga otamiz, baribir ham yonib ketmaydigan raketalar yaxshi. Hozir endi qayoqqa? Keyinlar shu yerga yaxshi. Xo'sh, balki o'zimizga otarmiz. Bu yomon fikr, mayli. Qo'nish vaqti bo'ldi. Sekin, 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 sekin. Xo'sh, yaxshi, qo'nib oldik. Lekin raketalar zo'r ekan, shuncha joydan eshitildi ovozi. Nimasini aytasan? Xo'sh, yigitlar, sizlarga yoqdimi? Ha, gap bo'lishi mumkin emas. Unda yaxshi, Der bu yoqqa kel endi, sen boshqarasan, keyin Leo va shu tariqa ketaveradi. Okey. Xuddi shunday, o'rtoq komandir. Ajoyib. Xo'sh, mana bu yashil tugma ishga tushiradi. Avval burib olish kerak, yigitlar, hozir burib yuborasizlar. Touchpad orqali esa yo'naltirish mumkin raketani. O, yo'q, o'zi yo'naladigan raketami? Ha, qo'lda boshqarsa ham bo'ladi. Mana bu joystick bilan esa o'zini boshqarasan. Aha. Bu tugma bilan esa kamerani rejimini o'zgartirishing mumkin. Xo'sh, hamma narsani oldim. Menimcha bo'ldi. Nursin, hozir yo'lga chiqishimiz kerak. Ha, o'rtoq komandir, aytganlaringizni hammasini oldim. Va o'sha nima bo'ldi? Haydovchiga manzilni tushuntirayotgan edim. Ha, aytganlaringizni oldim, hamma лопатка larni va bolg'alarni. O, ajoyib. Ularni hammasini menga berishing mumkin. Ha, nima qilasiz? Ularni o'zimga olib qolaman. Mashinaga yuklayman albatta. Ha, mashinada kimlar bor? Mashinada yigitlar va dron. Ha, nimaga yigitlar? Menchi, men qolib ketdimmi? Hozir chiqib olaman. Yo'q. Ha, nima bo'ldi? Sen orqadan borasan va oldindan ham ba'zida vaziyatga qarab almashasan. Nima uchun, nima bo'ldi o'zi? Sen bizni mashinani himoya qilib ketasan. Himoya qilib ketaman? Aha. O, nimaga ekan? Shunday bo'lishi kerak. Menga hozir hammasini ber, instrumentlarni. Xo'p, hozir. Va undan tashqari o'q otish maydoniga bor. U yerda ofitserlardan biri o'tiribdi. Undan o'zingga kalash olib kel. Aha, hozir. Bo'ldi, ketdim yoniga. Bo'la qol, bo'la qol. Okey. Yaxshi. Jinursinni plitalarni berishni unutibman. Mayli, keyinroq beraman. Hozir esa kalashni olishim kerak. Do'stlar, bilasizlarmi, o'zi nima qilmoqchimiz, shuni so'ramabman. Mayli, biroz dandavurligim tutib qoldi. Xo'sh. Murojaat etishga ruxsat eting, o'rtoq ofitser. Nima bo'ldi? Yoqimli ishtaha albatta, lekin menga bittagina kalash kerak edi. Olishing mumkin. Xo'p, bo'ladi, hozir. Patronlar esa eng oxirgi shkafda. Aha, tushundim, rahmat. Hozir. Olaman. Yaxshi, oldim. Mayli, sizga yana bir bora yoqimli ishtaha. Ha, mayli, omad. Xo'p. Xo'sh, do'stlar, o'zi uxlanganmi? Ha, uxlamagan ekan, yaxshi. Ha, bo'ldi, tayyor. Endi otlansak bo'ladi komandirning yoniga. Qiziq, Leo qayerda qoldi yoki mashinaga chiqib olibdimi? Hozir shuni ham so'rab bilib olaman. O'rtoq komandir. Nima bo'ldi yana? Leo qayerda? Men shu yerdaman. Eshitdingmi? Ha, xo'p. Yaxshi, lekin men hozir shu yerda orqangizdan ketaman, ha? Xuddi shunday va o'rmondan o'tishimizga bizga yo'l ko'rsatasan. Sen va Vince birgalikda. Vince bilan bo'lamanmi? Albatta. O, mayli, nima desangiz shu. Hozir yo'lga chiqamizmi? Albatta, lekin Vinsni chaqirib kel. Men uni ovqat olib kelishga oshxonaga yuborgandim. Ha, xo'p, bo'ladi hozir. Biz ungacha motorni qizitib turamiz. Aha. Aha. Ha, aytgancha. Xo'p, bo'ladi, o'rtoq komandir. Shunday bo'lsin. Okey. Do'stlar, o'rganish qiyin bo'lyapti. Bu yerda albatta bir necha haftadan beri yuribman, ammo baribir ham biroz g'alati. Xo'sh, Vince, seni komandir chaqiryapti. Yura qol. Okey. O'zi nima bo'ldi? Yo'lga otlanyapmiz. Ha, shunaqami? Ovqatlarni hammasini olib bo'ldim. Yaxshi. Xo'sh, o'rtoq komandir, biz bo'ldik. Yaxshi. Haydovchi bo'la qol, zavod oldir. Mayli, hammaga omad, yigitlar. Ha, rahmat. Xo'sh, Vince, tayyormisan? Tayyorman. O'zingchi? Ha, men ham. Der, qutidan noutbuk va stolni ol. Agar yuklamagan bo'lsa, buni ham tashishimga to'g'ri keladi. Oldim, o'rtoq komandir. Vince, nega o'zi bizni mashinaga mindirishmadi? Aytdi-ku komandir nima qilishimizni. To'g'ri, lekin aynan biz. Aha, lekin jig'im yetqaydigan bo'lsang, mashinani tagiga darib yuboraman. Aha, menda kalash bor. O, menda esa zirh. O'ylaymanki, bunchalik yaqin joydan zirh seni qutqarib qolmaydi. Mayli. Kel, muammolarsiz bu ishni yakunlaymiz. Aha, mayli. Men ham shu fikrdaman. Xo'sh. O'rmonga boryapmiz. Yaxshi. Der, pol tarafdan o't, biz seni orqangdan boramiz. Yo'lni ochib bor. Ha, yo'lni ochib boray. Mashina o'tiladigan joydan yur, biz esa orqangdan boramiz. Tushunarli. Kela qolinglar. Mana shu yerdan, xo'sh, qayerdan o'tish mumkin? Menimcha mana shu yerdan o'ta olsa kerak. Xo'sh, bu yerdan va mana shu yoqqa keladi. Ha, bu yerdan chiqib ketishi aniq. Ajoyib, va bu tarafga. Dala o'quv mashg'ulotlari boshlangani bilan sizlarni tabriklayman. Birinchi navbatda bu yerda dron uchiramiz. Undan tashqari okoplarni kovlashimiz kerak va bunda bizga o'rtoq Derb yordam beradilar. Nima qilishim kerak? Qo'lingga belkurakni olasan va okoplarni qazishni boshlaysan. Qayerdan? Orqangdan, ko'l yonida. Ha, xo'p bo'ladi. Tushunarli. Unda bo'la qol, qutilarning ichida bo'lishi kerak. Aha. Xo'p bo'ladi, ya'ni xo'sh. Xo'sh, mana va to'shamalarni ham olsam bo'ladimi? Albatta. Xo'p, to'shamalar bilan окоп ustini yopib qo'yaman. Mayli, shunday qila qol. Yaxshi, 16 tasi hozircha yetadi. Yaxshi, bo'la qol, xo'p. Xo'sh, qolganlar birinchi navbatda. Do'stlar, yaxshi. Endi esa bu yerdan kovlashni boshlaymiz. Lekin menga qiziq, nima kerak ekan bizga umuman olganda окоп ga muhtojligimiz yo'q, har atrofda urush ketmayapti. Lekin bilasizlarmi, quyosh botishi juda ham chiroyli ko'rinyapti va bu yerda o'zim ham qolishga qarshi emasman. Xo'sh. Mana bu yerdan tushish bo'ladi. Shu yerni hozir kavlashimiz kerak. Yaxshi. 2 ga 2 bo'ladi odatda. Balki kattaroq qilarmiz. Yana kim biladi deysizlar. Xo'sh, yaxshi. Bu yerlarni kavlaymiz, do'stlar. Yaxshi ketyapti. Xo'sh. Ja ko'lga yaqin qilmaymiz, chunki suv toshib tushib ketishi mumkin devorlari окоп imizni. Xo'sh. Endi bu yerni kavlaymiz, bu yerni ham, hamma joyini kovlashimiz kerak chiroyli chiqishi uchun. Xo'sh, endi bu tarafdan kirish bor. Bu yerda chap tarafga o'tgan bo'ladi. Keyin esa o'ng tarafni olib chiqamiz. Xo'sh, yaxshi. O'zi nimaga kerak ekan? Men shunga hayronman. Balki yana qanaqadir mashg'ulotlar bo'lar, ammo shuncha vaqtdan beri hali o'zimizni bazamizdagi окоп lardan ham foydalanganimiz yo'q. Shuning uchun bilmayman. Balki aynan shu yerda окоп lar bilan tanisharmiz va u yerdagilarni ishlatishni boshlaymiz. Chunki bazamizda juda ham har xil narsalar bilan to'ldirib tashlangan. Shuning uchun bilmadim. Xo'sh, yaxshi. Yaxshi, lekin menga dron uchirish yoqdi, do'stlar. O'zim ham yana bir bora uchirib ko'rmoqchiman. Albatta, boyagi safar ertalab uchirganimiz yaxshi bo'ldi, ammo yana uchirmoqchiman. Xo'sh. Menimcha shuncha yetsa kerak. Agar yana kerak bo'lsa, hozir so'rab ko'raman komandirdan. Lekin birinchi navbatda ustini yopib chiqmoqchiman va menga chiroqlarni o'rnatishyapti. Yaxshi, bu nima qilyapti? Ha, chiroqni o'rnatyapti. Bu yerda ovqat pishirishyapti, janob komandir dron. Janob komandir, men bu yerdan ozgina to'shamalarni ishlatish uchun hozir ustunlarni olaman. Olaver. Katta rahmat. 20 bitta qolibdi. O'ylashimcha unchalik ham ko'p ketmaydi. Maksimum 4, 5 yoki 6 ta ketishi mumkin. Xo'sh, do'stlar. Qayerdan o'rnatishni boshlaymiz? Menimcha mana shu yerdan boshlaganimiz ma'qul. Xo'sh, yaxshi. Endi esa o'tni olib tashlaymiz va to'shamani. Yaxshi. Endi bu yerdan mana shunaqasiga o'tkazamiz. Yaxshi, do'stlar, yaxshi ketyapti. Oppa. Albatta bu yerning yeriga to'g'ri kelmas ekan, lekin o'ylashimcha oddiy o'rmonlarda juda ham yaxshi to'g'ri kelishi kerak, chunki bu yer sovuq joylar aralash ko'l. Shuning uchun ham bu yerda o'tlar biroz g'alati ko'rinyapti, ammo bilmadim, do'stlar. Menimcha bunga ham mos kamuflyajlar bo'lsa kerak, mana shunaqangi to'shamalar. Lekin o'quv uchun bizga menimcha shu ham yetsa kerak. Xo'sh, tushunursa mana bo'ldi. Chiroyli bo'ldi. Endi u tarafdan ham qilish kerak. Lekin bilasizlarmi, nima o'ylayman? Videoni to'xtatish vaqti bo'ldi, chunki kamuflyajni to'shab chiqishimni sizlarga qizig'i bo'lmasa kerak, do'stlar. Shuning uchun ham sizlar bilan men Derpin bo'ldim. Like bosinglar, kommentariy yozinglar va keyingi qismlarni kutib qolinglar, do'stlar. Ungacha esa sizlar bilan xayrlashaman. Ko'rishguncha. Оценили войну, эти люди.